Assalomu alaykum hurmatli o'rganuvchilar. Ko'pchilik o'quvchilarning talablariga binoan qisqacha video qilishga majbur bo'ldim. Hozir ko'p o'quvchilarimiz Windows 10 da ekranni klaviaturani chiqara olmayapti ekan. Ekranni klaviaturani chiqarish uchun biz pustga borib, pust chap tomonida pastga joylashgan bo'ladi. Pustga bosamiz va ekranni klaviatura deb yozamiz. Ekranni klaviaturaga mishkani olib borib turib, o'ng tomonni bosamiz va zakrepit na panel zadashni bosib qo'yamiz. Bizda mana bu panel zadashda paydo bo'lib qoladi. Keyingi safar pustga yozdirmasdan mana shuni bossak, bizda ekranni klaviatura paydo bo'ladi. Xohlagan harfimizni yozib, ishimizni davom ettirishimiz mumkin. Keyingi savol bo'yicha Windows 10 da qirg'iz tilini kirgizish olmayapti ekan, qirg'iz tilini kirgizish uchun mana bu yerda tilga olib turib bir dona bosamiz. Nastroyki yozib kelib bosamiz. Biz yozib qo'yishlar shu yerdan dabavit yozibni bosib turib kirgiz bosib uje kirgizki chiqadi. Kirgizni bitta bosib turib daliga bosamiz. Keyin ustamiz so'zini bosib qo'yamiz. Bizda qirg'iz tili shrifti paydo bo'ladi. X bosib ketamiz. Shu hurmatli o'quvchilar, savollaringizga to'liq javob berdim deb o'ylayman. Savollaringiz bo'lsa kommentariyaga yozib qoldiringlar. E'tiboringiz uchun katta rahmat.